Dahshatli fojia. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisyatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Rossiyaning Moskva shahridagi yotoqxonada 4 o'zbekistonlik erkak zaharlandi. Ulardan biri vafot etdi, qolganlari esa shifoxonaga yotqizildi. Bu haqda mahalliy ommaviy axborot vositalari Mash Telegram kanaliga tayanib xabar bermoqda. Qayd etilishicha, zaharlanganlar yotoqxona egasiga qo'ng'iroq qilib o'zlarini yomon his qilayotganlarini aytishgan. Shundan so'ng yotoqxona egasi kelib eshikni taqillatgan, biroq hech kim eshikni ochmagan va u qulfni buzib kirishga majbur bo'lgan. Ma'lum qilinishicha, voqea joyiga yetib kelgan shifokorlar zaharlanganlardan uchtasini qutqarib qolishgan, ammo ulardan biri vafot etgan. Hozirda 3 erkak shifoxonada, ularning ahvoli esa og'ir deb baholanmoqda. Taxmin qilinishicha, o'zbekistonlik muhojirlar yotoqxonaga giyohvand modda ta'siri ostida kelganlar va birin-ketin hushdan keta boshlagan.